kuzatuvda natijasida bemorlardan kelib tushayotgan shikoyatlarni anamnezi yig'ishmasi qanaqa uy sharoiti qanaqa. Keyin injener do'stimizning tavsiyasiga binoan bugun bir narsani aytamiz, bu tepli pol. Tepli pol bu asosan uyni zahini qaytarib turish uchun qilingan narsa. Bu uy isitish uchun qilingan narsa emas va uni gradusi 40 gradusdan oshishi kerak emas. Agar siz uni ustida yotadigan bo'lsangiz, o'sha tepli pol ustida yotadigan bo'lsangiz, bu kislorod kamayishiga, yurak qon tomir majmuasiga og'irlik bo'lishi mumkin, boshqa og'irlik qilishi mumkin va tiniqib uxlamasdan turishingiz mumkin. Demak, tepli pol bor odam uyda 40 gradusdan oshishi kerak emas. Issiqligi endi majbur qilib qo'ygan bo'lsangiz, kun sovuladi, mayli oshirishingiz mumkin, lekin ustida yotmang hech qachon. Sababi haligini ustida yotadigan bo'lsangiz, sizga havo yetmay qoladi va bu bosh og'rig'iga, yurak sohasiga nagruzkalarga sabab bo'lishi mumkin, yurak kasalligidan keltirib chiqarishi mumkin va jumladan burun qurishiga ham va burun nafas olishini qiyinlashishiga ham sabablardan biri.